Kurpa равно пул. Bu makoldan kelib chiqqanman. Kurpanga qarab oyog'ini uzat. Kurpanga qarab oyog'ini uzat. Uzatmasang oyog'ing ochilib qoladi. Agar pulni to'g'ri tahlil qilmasang, doim yetmay qoladi. Balkin bu bizga to'siqdir. Balkin bu asosiy pul yig'ishda barakani ko'rishda asosiy to'siqdir. Dolzarb savol sizlarga. Dolzarb savol. Nima uchun pul doim kam? Nima uchun pul doim yetmaydi bizlarga? Nima uchun biz birinchi pulni ishlaymiz, keyin shu pulga qarab yashashimizni to'g'rilaymiz? Doim pul yetishmaydi. Vaholanki kuniga ertalabdan kechgacha hammamiz harakat qilamiz pul topishga. Qayerda to'sig'imiz turibdi? Ushbu to'siqni o'tish uchun qattiq xato qilib yuribmiz. Qanaqa qilib o'tamiz? Men sizga xatoni aytaman. Dolzarb aktualni eng grubiy xatoyimizni aytib beraman. Chunki maqsadimiz, asosiy maqsadimiz doim pul topish. Qat'iy nazar, oddiy ishchimizmi? Yoki bir sohani egasi bo'lib yuribmizmi? Yoki tadbirkormizmi? Doimiy maqsad pul topish. Keyin pulga qarab ko'ramiz, nima qilamiz? Qanaqa qilib biror narsa olamiz yoki biror narsaga erishamiz, keyin hisoblashni boshlaymiz. Birinchi bizda maqsad pul topish. Keyin ushbu maqsadga qarab sharoit yaratamiz, niyatlarga erishamiz. Agar pulimiz yetsa. Ammo pulimiz hech qachon yetmaydi. Chunki bu xatoimiz, bu noto'g'ri tutgan ishimiz. Men sizga tushuntiraman, qanaqa qilib taxlash kerak. Bizda birinchi o'rinda maqsadimiz sharoit bilan niyatimiz bo'lish kerak. Keyin ushbu sharoit niyatlarimizni hisobini chiqarib, keyin shunga qarab pul harakat qilishimiz kerak. O'shanda ushbu to'sig'imiz kichkinalashib yo'qolib ketadi. Ammo dolzarb savol. Qanaqa qilib pulni topamiz? Asosiy to'rtta dolzarb savol pul topishdi. Qayerda? Qanaqa qilib? Nima qilib? Balkim kim orqali? Balkim tanish bilishlarda ham yiqqan o'rtoqlaringizda, jamiyatingizda bir qarab o'ylash kerak. Kim menga yordam beradi? Ushbu savolni yechishga. Savolingiz esa qatta yetarli pul maqsadimga erishish uchun topish. O'shanda xudo xolasa hamma narsalaringiz bitadi, maqsadlaringizga erishasiz, ham doim pul yetarli bo'lishga bo'ladi. Ammo sizga bitta taklifim. May 27-da 17:00 da bepul bo'lib onlayn trening o'tadi. Ayniqsa ushbu savollar to'g'risida. Inqirozdan chiqish uslublari. Pul miqdorini bilamiz. Qiymatini bilamiz. Hamda qanaqa qilib, qaysi sxema orqali inqirozdan chiqsa bo'ladi. O'shalarni hammasini o'rgataman. Obuna bo'ling. Taplinkka kirib, ro'yxatdan o'ting, hamda albatta webinarimizda qatnashing. Hammalaringizga Alloh rivojini bersin.